Dada, shashlikni issig'ida yeng. Iya dada, yig'layapsizmi? Shu 2 dona shashlikka yig'layapsiz. O'g'lim, umringdan baraka top. To'g'risi ko'zimga yosh keldi. Qo'lingga pul tushsa shashligida, somsa edi qilib ota-onam yesin deb olib kirasan. Shuni ertaga puldor olib ketganingda ham qilsang bo'laveradi-yu. Dada, lekin o'sha boyib ketganimda xuddi shunday siz bilan bir dasturxonda o'tirishni Alloh nasib qilmasa-chi dada. Axir dada, qancha boylar bor. Ota-onasini qabrining ustida bo'zlab yig'lab kelayotgan. Ana shulardan borib so'rangchi, o'zini boy hisoblarmikin? So'rangchi, o'sha boyliklari unga baxt olib kelayotganmikin? Men o'shalarning oldida boyman dada. 2 dona shashlikka qurbim yetsa ham olib kirsam, quvonib yeb o'tiradigan siz tiriksiz. Onam tirik. Men uchun shu baxt. Hozir meni davrim dada. Ertaga sizlarni qabrga qo'yganimdan keyin oyog'imning ostiga dunyoni boyligini tashlamaydimi dada? Men o'zimni qashshoq hisoblayman. Chunki men boylikni uyimni to'g'risida o'tirib, uyimni to'ldirib turgan ota-onamning hayotligida deb bilaman.